Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun 16 sentyabr 2025 yil. Mana qora go'zal degan uzumlarimizni, umuman uzum navlarini nima qilamiz, mana ko'ringlar uzumlarni. Qanday chiroyli holatda bo'lgan. O'ta serhosil bo'ladi. O'ta serhosil bo'ladi. Mana bular narxlar juda chiroyli holatda sotilyapti, yaxshi qimmat sotilyapti. Yaxshi daromad qilinyapti. Qaranglar, donni yirikligini. Boshlarni qaranglar. 1 kiloni tevasida 2 kilo, 2,5 kilogacha ham bo'ladi boshlari. Mana ko'ringlar. Shu kunlarda xudo xohlasa o'sha uzish boshlanadi. Xo'p, bundan tashqari har xil 60 xildan ortiq uzum ko'chatlarini, navlarni tayyorlab qo'yganmiz. Qaranglar, endi Husayniga e'tibor beramiz. Husaynlar qaranglar, hosildorning kuchliligini. Mana. Mana shu qora go'zal degan uzumimizni ham ko'chatlardan tayyorlab qo'yganmiz. Bundan tashqari 60 xildan ortiq uzum ko'chatlar navlari bor. Navlarini ko'chatlari. Bemalol murojaat qilaverasiz. O'ta serhosil bu uzumimiz ham. Mana qaranglar, so'rtoklarni egib tashlagan simlarni. Hop. Telefon nomerimiz 91 123 0550. E'tiborlaring uchun rahmat, sog' bo'linglar. Layk bosib, подписка qo'yib qo'ysa ham, xudo xohlasa ko'chalarni respublika bo'yicha ham доставка xizmatlari bor. Jo'natib yuboraveramiz mana. Qaranglar, bu barglarini kasal tushmagan hisob. Nima deydi? Barglari sog'lom turibdi. Bu shunaqangi chidamli uzum. Kasallikka ancha muncha kasallikka chidamli uzum boshqa uzumlarga qaraganda ham. 91lik telefon nomerimiz 91 123 0550. Sog' bo'linglar, layk bosib, подписка qilib, yaxshilikka yondashib qo'yamiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun 16 sentyabr 2025 yil. Mana qora go'zal degan uzumlarimizni, umuman uzum navlarini nima qilamiz, mana ko'ringlar uzumlarni. Qanday chiroyli holatda bo'lgan. O'ta serhosil bo'ladi. O'ta serhosil bo'ladi. Mana. Bular narxlar juda chiroyli holatda sotilyapti, yaxshi qimmat sotilyapti. Yaxshi daromad qilinyapti. Qaranglar, donni yirikligini. Boshlarni qaranglar. 1 kiloni tevasida 2 kilo, 2,5 kilogacha ham bo'ladi boshlari. Mana ko'ringlar. Shu kunlarda xudo xohlasa o'sha uzish boshlanadi. Xo'p, bundan tashqari har xil 60 xildan ortiq uzum ko'chatlarini, navlarni tayyorlab qo'yganmiz. Qaranglar, endi Husayniga e'tibor beramiz. Husaynlar qaranglar, hosildorning kuchliligini. Mana. Mana shu qora go'zal degan uzumimizni ham ko'chatlardan tayyorlab qo'yganmiz. Bundan tashqari 60 xildan ortiq.